Bo'lsa, xalqqa bo'lsa, okeli. Man qilib bergan narxi, xudo xohlasa, hech kim qilib bera olmaydi. Bananni ko'ryapsizlarmi? Bana 15 ming so'mdan, tomosha qiling, faqatgina laykka bosing. 15 ming so'mdan kiloga qilib beryapmiz, akalar, kenajonlar. O jigar, manimcha bunaqa narx Xitoy o'zida bo'lmasa kerak. Mana buni qara. Bu kara-kara bo'ladi. Xom pishgan demaymiz. Xullas, jigar, sekingina kesamiz. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Buni juda ham ko'pchilik yaxshi ko'radi. Nima deyapti, jigarim? 25 ming so'm kilosi. Atigi 25 ming so'mdan. Xullas, mango deysizlarmi? Mangoga aksiya deyaptimi deylar. Bir korobkasini 50 ming so'mdan qilib beraman. 50 ming so'm. Xo'p, faqatgina soni cheklangan. 50 ming so'mdan qilib beraman. Ichiga o'tmagan, ideali bo'ladi. Xullas, bunaqa narxi yo'q. Pomellalar ikkitasi 25 ming so'mdan. O'rtoq, mana bunaqa narsalarni ko'rsat. Gold kiwi, gold banan deysizlarmi? Hammasi shu yerda bo'ladi. Местный limonlarimiz ham mavjud bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, o'rtoq, mana buni ko'rsanglar, mana shu esdan chiqib qolibdi. Bu Fanta bo'ladi. Fantani 1 kilosini 25 ming so'mdan qilib beramiz, 1 kilosini. Agarda mendan arzon narxga ko'radigan bo'lsanglar, o'shanda 1000 so'm arzon qilib beraman, gapga javob. Nima deyapti? Yorilib ketdi-yu. Suv ko'pligidan yorilib ketdi. Xo'p, gap o'g'risi, eshit. Xullas, kivi bor. Kivi местный. Nech pul qilib beramiz, o'rtoq? Eronlik местный dedim. Eronlik. Nech pul? 25 sotdi. 25 ming so'mdan qilib beramiz. Yashay olsanglar, 23 mingdan qilib beramiz. Eronniki bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, assortimentlarimiz juda ham ko'p, jigar, tezroq kir. Xo'p. Qulupnay so'raganlar uchun maxsus qulupnaylarimiz bor, premium sifatda bo'ladi, xudo xohlasa. Uzumlarimiz bor, marakuya, parakuya bor. Xullas, bo'lsa sekin tugatamiz videoni. Mana buni ko'rsatib qo'y. Отдельно 5 Braziliyani tarvuzi bo'ladi. Narxi arzon, xudo xohlasa. Avokadoni donasini ikkitasi 35 ming, aka. Ikkitasi 35 ming. Xo'p, xullas, mana buni ko'rsatib qo'y. Malina, fizalis, голубика, men tarvuzli deysizlarmi, hammasi bor. Faqat like bosib qo'ysanglar bo'ldi. Adres tushuntiramiz, yur, jigar. Xo'p. Adresimiz, akalar, adresimiz ko'rishingiz mumkin. Gulzor перекрёстка, Gulzor chorrahasi. Shtabga qarab shundoq burilasizlar. Birinchi do'kon, Fruit Store, akalar. Fruit Store zo'r, akalar. Xudo xohlasa, otang bozor, onang bozor, eng zo'r bozor Fruit Store bozor, aka. Like bosib qo'ying. Butun shtabga, Gulzorga, ona bola, hamma yoqqa tarqatib tashlash kerak. Like dirsillatib bosib qo'yish kerak. Charchamanglar. Massalama.